Qizi savol bo'lgan. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakot. Tahoratxonaga kirayotgan edim. Tahorat olish uchun azon tovushi eshitildi. Shunda tahoratni boshlaymi yoki azonni kutib turaymi? Ana endi to'g'ri savol bo'lgan. Namoz uchun asr yoki shom yana boshqa namozlar uchun tahorat olinayotgan bo'lsa, tahorat to'xtatilmaydi. Tahorat qilinayotgan bo'lsa, shu namozga kelyapsiz, shunda tahorat to'xtatilmaydi. O'sha azonni eshitib, eshitayotgan azoningiz qilayotgan tahoratingiz bilan zikrda nur ustiga nur bo'ladi. Ha, bu tushunarli. Endi hojatxona haqida gap ketyapti. Hojatxona. Hojatxonaga kirganingizda, masalan, kattadir, kichikdir hojat kelib turgan bo'lsa, azon aytib turgan bo'lsa, iloji boricha ushlaysiz. Iloji boricha ushlaysiz. Ham azon aytib turibdi, ham ishni qilishimiz bo'lmaydi. Shuning uchun aytamiz, o azonni pastroq qo'ygin. Bir mu'min musulmon tualetga kirib qoladi-ku. Qandoq qiladi keyin? Qandoq qiladi u? Xo'p, chidab bo'lmayapti, nima qiladi? Chidab bo'lmasa g'ing'illaydi. Azonni tovushini yo'q qilishga harakat qiladi o'sha joydan. Qiladi. Azonni eshitib tahorat ushatmaydi. Birinchidan, bunaqa sharoitni yaratmaslik, ya'ni odamlar hojat qiladigan paytini buni mujallab azon aytadigan paytni bilib, mana shu narsani inobatga olish. Ikkinchisi shu holatga kelgan paytda haligiga birodarlar. Iloji boricha chidaladi. Chidalmasa azonni tovushini demak kechga harakat qilinadi. Shunaqa masalalar bor. Yana vallohu alam bis-savob.